Olloh ko'rib bilib turadi. Shundoq zotni xizmatini qilishga oyog'im og'riydi, balandbattar pismadan qochishadi. Alloh uchun yaxshi savob ishlarni qilishmaydi. Hali o'zi ko'rmaydigan bir banda uchun voy voy soyasi telefonda ham tika turib gaplashishadi keyin. Endi inson, san Allohga ishon, Allohga e'tiqod qil. O'zi chiroyli qilib martabangni ham baland qiladi, hayotingdan rozi qiladi. Pora berishga qornilari og'rimaydi. Xudo uchun zakot va sadaqasini berishda qorni og'rib beradi. Buni ham Alloh ko'rib bilib turadi. Ha, ko'rib bilib turadi buni ham. O'ylaydilarki, o'sha pora bilan hamma ish zo'r bo'ldi. Bu agar Allohni yo'liga berib turganingda o'sha ish bo'lmasdi ham, pora ham bermasding ham.